assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga ovqat qilish o'rgataman. Bir ajab sanda ovqatimiz. Andijoncha siltama deb qo'ysa ham bo'ladi. Buning uchun go'sht, bolgarskiy, kartoshka, piyoz, sabza ozgina, limon, chesnok, keyin pomidor kerak bo'ladi. Oxiriga bezak berish uchun petrushka. Xo'sh, bundan zira, tuz, kashin shirin. Birinchi bo'lib biz sabzavotlarimizdan to'g'ray olamiz. Hammasini masalan uzun shaklda to'g'rasa ham bo'ladi, bemalol. Chiroyli chiqadi juda. Болгарскиймизо. Энди эсе пиёз тороп аламыз. Пиёзды 4 чи шаклда тороп аламыз, яхшироо болот. Kartoshkani esa o'rtadan bo'lib kichiklarini qoldiramiz, mana shundan teng qilib kattalarini o'rtadan bo'lib qo'yamiz. Kartoshkamizni ozgina mayda qo'yganimizdan keyin kartoshkamizni ozgina mayda qo'ygandan keyin sabzini xohlagan shaklda qo'ysa bo'ladi. Shuni qilsa chiroyli chiqadi, bo'ldimi? Men sabzni uncha ko'p qo'shmayman, chiroyli bechil emas qo'yaman. Xo'sh, endi pomidorga kelsak, pomidorni tostdan bo'lib, o'choqini olib, pomidorni ham bolgarskiyga o'xshatib uzun-uzun shaklda qilib to'g'ri olsa yaxshi bo'ladi. Ovqatimizni o'zi birinchi sovuq qozonga terib olib turib, keyin tegini past olovda qo'yib qo'yish kerak. 1 soat, 1 yarim soat. Go'shtga navbat keldi, go'shti ham birinchi go'shti ham parre-parre qilib to'g'rab olamiz. Juda kichkina bo'lib ketish kerak emas go'sht. Yeganda sezilish kerak. Go'shti ham mana shunaqa shaklda qilib to'g'rab olamiz. Yog'li qismini ishlatsa bo'ladi. Uni kattaroq qilib olib qo'yamiz. Go'shtimizni ham to'g'ri bo'lamiz endi. Hozir bu
bunu indi qozonga bosamiz. Qozonga bosish proseslarini hammasini ko'rsataman hozir. Hamma odam har xil turda qiladi, har xil stilda qiladi buni. Bu endi mening stilimda. Men masaqa qilib og'aylarga qilib berganman. Buni qilib uydagilarga lekin birinchi marotaba qilib berishim. Bu o'zi og'aylar bilan o'tirib yegan ovqat. Mana go'shtlarimiz tayyor, pomidor, hamma sabzavotlarimiz tayyor, qozonimiz ham tayyor. Endi boshladik. Birinchi qozonimizga mol yog'i. Usulim shunaqa. Hammasi har xil usul, meni usulim shunaqa. Go'shtni olamiz. Terishni boshlaymiz. Xo'sh, go'shtdan keyin ustiga piyoz sepamiz. Pomidor o'zini sokini beradi. Sok chiqaradi pomidor. Pomidor suvda va salatda 1.5 soat qaynadi. Pishadi. Go'sht ham o'zini sok chiqaradi. Piyoz ham o'zini sok chiqaradi. Yana endi go'sht terishni boshlaymiz ustiga. Universal priprava bor. Universal priprava bilan endi boshlasak bo'ladi. Tagida kuyib ketish mumkin ekan. Chesnokka ham o'chirib keldi. Chesnokka mana shunaqa butun-butun qilib Болгарский перец. Болгарский перец. Пиоз. Кейін қолген помидорымызды үстіге. Go'shtga ajoyib ta'm beradi, go'sht yumshat beradi bu. Qanday sotishlar qo'shiladi? Va endi yetarli darajada tuz beramiz, yetarli miqdorda. Roll up the water, you
qozon bilan polni yopib turadigan bir shlagancha olib, mana holatni ichib, qovunga tekkanam. Bostirib, ustiga bir og'irroq narsa qo'yib qo'yamiz, obязательно. Shunda bo'lsa, qozon o'zini krishkasi bor. O'shani qo'rib qo'yib, daholizni ro'mi 1.5 soatdan keyin uni olamiz va maza qilib yeymiz. 1.5 soat, 2 soat dimlab qo'ysangiz, vah vah vah. Maza bo'ladi. Bugun hurmatli do'stlar sizlar bilan mana shu ovqat qildim. To xolasa 1.5 soatdan keyin bu ovqatni ochamiz va maza qilib yeymiz. Mana taomimiz ham pishdi. Mana ko'rinishi. Mazasiga ham gap yo'q.